Мало? А, сейчас. Только догнали, да. Shu hamma bergan shukurlarni maslahatlariga rioya qilamiz, xudo xohlasa, yomon bo'lmaydi. Qalay, yaxshi ko'payib ketsa, bu ohal qilinyapti. Bu zavodda ham qayerdadir kimlardir chiqyapti bizda deyaptiyu, lekin biz hali buni chiqqanini ko'rmadik. Jamiyatchi hamma bilan ochiqchasiga video, lekin bizdan iloji boricha shuni chiqarishga harakat qilyapmiz. Biz hamma состав ni qo'llab ko'ryapmiz, retseptni, lekin hech qaysi retseptga bu to'g'ri kelmaydi. Video qilib tashlayman, xudo xohlasa, lekin niyat aka. E, buni cho'qilab bo'lmaydi. Tojikistonda o'ziniki mahalliy, narigi Qirg'izistonni ikkinchi sorti ekan. Ikkinchi sort ekan bu mana. Mana bu ikkinchi sort tuxum. Xullas kalom. Holatda доставка установка lari. 50 tonnali семяёмкость. Mahsulotlar ishlab chiqarib yotib bir yildan beri. To'xtatadi. Ha, bunisi 70. Agar 70 dan gradus oshib ketadigan bo'lsa, bitta ko'mirni ko'mir bilan sementni mana qora belgi qilib qo'yishgan mana shu yerga. Qora belgi kelganda qaro qilaylik. Ishlar yaxshi chiqqan endi birinchisiga. Tekisliklari zo'r. Avtomat. Xullas kalom, eng qizig'i bu yerda yangi pudra quydik. Shart ushlab qo'yib yubordim. Bittada chiqyapti, pudra отказ qilmayaptimi? Ana alyuminiy pudradan chiqyapti hamma. Biz bu yerda avtomat liniyani yurg'izdik, g'ishtlarni quyishni boshlaganmiz. Bu yerga bir oycha bo'ldi zavod установка qilganimizga. Bular сушилка joy sharoit deguncha ozgina vaqt hamma yoqda qilishib, g'ishtlarni quyishni boshladik mana. Yurg'izib beriladi, xudo xohlasa. Ikkitasida bort bor, karachalarni ham olib kel. Hakimjon aka, qanday? Zo'rmi? Umuman, ikkinchisi ham hozir o'zini darajasiga ko'tariladi. Yo'l, yo'l, yo'l говорит, общая одна bo'lishi kerak. Пять, не менее 5 минут надо мешать. Чтобы где-то натрий сульфат растворилось. И Yoqdimi? Aslida akamni o'zini alyumin sexlari bor. Bu yerda Farg'ona viloyati Oltiariq tumaniga qo'yilgan liniyamiz. Bir kunda 480 ta g'isht chiqarishga mo'ljallangan bu liniyamiz. Mana biz, xudo xohlasa, Dushanbedamiz. Dushanbe shahar, Lenskiy rayoniga yetib kelganmiz. Bu yerga avtomat liniya газоблок установка qildik. Qaniga 50 tonnali sement siloslari bilan birgalikda mana Dushanbe, Lenskiy rayoniga akalarimiz biz bilan birga boshlashgan qurilishda mana сушилка sini ham qilishyapti. Issiqqa. Xullas, kimga shunaqangi liniyalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana shu ekran tagida raqam qoldiramiz. Xohlasa, quyish jarayonlarini ham ko'rsatib boramiz. Endi объем ni ko'tarmoqchi bo'lishib, bizda yurg'izishni boshladik. Birinchi mahsulotlarni quyish jarayonini. Xohlasa. Alyuminiy. Ha, shu olib turing. Hozir bu qolipimizga 500 gramm natriy. Ha, eplab ishlasa bo'ladimi axir? Bu yana ham chiroyli bo'ladi. Ismlar ichra Sement standart Qozog'iston. Takrorlayman. 450 marka ikkalasi ham. Go'yoki hammasi tushga o'xshab ketar. Bu tushni ongimda ko'rganday men bo'ldim. Yurgan izlaringni men topa olmadim ismi kuch. Ishon, sensiz bir on ham yashay olmayman. Beg'uborliging oldida bosh egaman. Saratonga soya. Tunga oy kerakdek sen menga keraksan. Ismi kul, ismi gul, ismi kul. Nechun ikkimizni ay taqdir tanladi? Umrbod men quling bo'laman, malika. Bulbul ham men kabi tonggacha kuylaydi. Netay endi jonim, men seni yo'qotdim, ismi. Ishon, sensiz bir on ham yashay olmayman. Beg'uborliging oldida bosh egaman. Saratonga soya, tunga oy kerakdek sen menga keraksan. Ismi kul, ismi gul, ismi kul.